Hop, 2022-yil. Hop. 90 ming yurgan Damas Лобовой imiz, akalarim. Mana gaz, benzinga yuradi. Gaz ballonlarni yeriga ham suruklari bor. Salonlarni holatini tanishtirib o'taman. Mana salonlar holati zo'r. Чехол пули yangi, торпедка lar, лобовой lar, salon чехол lari zo'r qilib bezatib tayyorlab qo'yilgan. Mana oldilariga keladigan bo'lsak, zo'r holatda chiqdi, akalarim. Mana o'zimizni logotiplarimizni tushirib, akalarim. Xo'sh, Avtotuning buni kanalimizni kuzatib yurganlar biladi, reytingimiz ancha balandroq. Labo tayyorlash bo'yicha, akalarim, 1 tonna, 1,5 tonna ko'taradi, akalarim, bemalol. Garantiya ham beramiz, 5 oylik garantiya ham berib yuboramiz, akalarim. Mana salonlarni bu tomondan ham mana обзор larni qo'yamiz. Mana, akalarim, zo'r holatda. Mana, akalarim, tablosini ko'ring, mana 90 ming yurgan xolos, akalarim. 90 ming yurgan mashinamiz, eshiklarini ham ko'ring, soat bo'lgan, регулировка sini qilib. Мост коробка lar bor, hatto ochilmagan, motorigacha ochilmagan, akalarim. Bu mashinamiz 2022-yilda ishlab chiqarilgan, akalarim. Zo'r holatda chiqdi. Video yoqqan bo'lsa, bitta laykni bosib, do'stlaringizga поделиться qilib bering. Ana shunaqa xizmatlar bo'lsa, o'zimizdagi aloqaga chiqaverasizlar. Kanalida nomerlarimiz bor. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaveringlar. Sog' bo'lasizlar.